Dasturlarimiz orqali yoshlar daftari va unga kiritilgan o'g'il-qizlar ular bilan olib borilayotgan ishlar haqida xabarlar berib bormoqdamiz. Aziza Samiyeva ham yoshlar daftariga kiritilgan tengdoshlarimizdan biri edi va u haqida yoshlar telekanalida ko'rsatuv ham berilgan edi. Oradan ma'lum muddat o'tib, Aziza prezidentimiz tomonidan munosib taqdirlandi hamda unga barcha sharoitlarga ega yangi uy sovg'a qilindi. Hozirgi qurilayotgan namunali uylardan bizga ham o'zimiz uchun shaxsiy uy berishsa shuni xohlayman. Chunki hozir bu yerda ham ishlab turib ham yashayapmiz-da. Aziza Samiyeva haqidagi ko'rsatuv dastlab Yoshlar telekanali, so'ngra O'zbekiston 24 telekanali orqali efirga uzatiladi. Mazkur ko'rsatuvlarni ko'rgan davlatimiz rahbari Azizaga katta ishonch bildirib, uning orzularini amalga oshishiga ko'maklashdi. Ya'ni Azizaga poytaxtimizning Yangi hayot tumani, Yangi Choshtepa mahallasi, O'zar ko'chasi 53 ko'p qavatli uydan xonadon sovg'a qildi. Mazkur uyni topshirish marosimida dastlab davlatimiz rahbarining Azizaga yo'llagan maktubi o'qib eshitildi. Qadrli qizim Azizaxon, beg'ubor yoshlik davringizda hayotning turli sinovlarini bardosh bilan yengib o'tayotganingiz, kelajakka umid va qat'iy ishonch bilan qarashingiz, o'zingiz kabi yoshlarga har jihatdan ibrat bo'layotganingiz meni ham davlat rahbari, ham ota sifatida g'oyatda to'lqinlantirdi. Azizaxon qizim, shuni bilingki, siz hech qachon yolg'iz emassiz. So'ngra Azizaga 3 xonali uyning kalitlari topshirildi. Azizaning onasi Adolat Rahimovaning aytishicha, ularning shu kungacha o'z uylari bo'lmagan. Tadbirkorlik bilan shug'ullanish uchun ochilgan tikuvchilik sexida yashashgan. 12 yildan beri men yer uy-joyga muhtoj bo'lsam, bormagan joyim qolmadi. Ijtimoiy og'ir ahvolga tushib qolgan paytimizda dala bilan shug'ullandim. Mehnat qildik qizim bilan, ko'chatlar ekdik. Aksiga olib karantin paytida hamma daraxtlarimizni kesib ketishibdi. Biz uni uy olamiz deb yaxshi niyatlar qilib ekkandik-da. Endi ish boshlaymiz deb turuvdik. Yoshlar kanali orqali syomkalar boshlanib ketdi. Bizni xayolimizga kelmagan ishlar bo'lib ketdi. Keyin uni orqasidan 24 kanali keldilar, kelishdi. Shu bilan hayotimiz shunaqa tez o'zgarib ketdi, o'zgarishlar bo'lib ketdi. Biz hali ham o'zimiz ko'zimizga ishonmayapmiz nima bo'layotganiga, lekin juda ham baxtlimiz. Prezident administratsiyasiga va hamma yoshlar telekanali, O'zbekiston 24 kanali jurnalistlariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Yashash sharoiti og'ir bo'lgani sabab Adolat opa ayollar, Aziza esa yoshlar daftariga ro'yxatga olinib, ularga 33 million so'mdan, ya'ni 66 million so'm imtiyozli kredit ajratiladi. 2021 yil menga omadli keldi. Men prezidentimizdan xursandman, ularga minnatdorchiligimni bildiraman. Mani hayotimda kutilmagan narsalar bo'ldi. Qachondir uyim bo'lishini rosa ham xohlaganman. Chunki oyijonim bilan ko'p qiynalganmiz, har xil joylarda yashaganmiz. Teximiz alohida bo'lishini xohlardim. Uy joyimiz alohida bo'lishini rosa ham xohlaganman. Men niyatlarimga erishdim. Azizaning kelajakdagi orzulari katta. Kelgusida u tikuvchilik sexini kengaytirish niyatida hamda o'ziga o'xshab yoshlar daftariga kiritilgan o'g'il-qizlarni ish bilan ta'minlamoqchi. Davlatimiz rahbarining bu tuhfasi uning kelajakdagi orzulariga erishishi uchun motivatsiya bo'lib xizmat qiladi. Gulnora Qorboyeva, Nodir Xolmatov, Yoshlar.